Ko'ryapsizlar mana obunachilar. Havo kuchliligidan ishib ketgan qoplar ham. Bu tarafga. Assalomu alaykum, hurmatli Nolon kanal kuzatuvchilari, Drabeka ishqibozlari, bizni uzoqdan va yaqindan kuzatib borayotgan chorvador akalarimiz, ustim changimasin, mahsulot ubol bo'lmasin, chiqqandan keyin ikkita qopga joylansin, iloji boricha o'sha mol qo'yimni oxiriga, mol qo'yim yeydigan joygacha yetkazib bersin degan akalarimcha mana 220 kishi yetgan vakuum Drabeka. Xohlasangiz mana bunday siklon orqali ikkita qopga joylab beradi. Xohlasangiz bu ishlarni uzunroq qo'ysangiz, mol qo'yingizni oxiriga yoki birorta bir yamaga yoki birorta bir xona yoki konteynerga olib borib joylab beradi chiqqan mahsulotni. Hop, bu Drabekamiz ko'rishlar mumkin, universal, hashayni ham chiqaradi, don, sotali makka hammasini chiqaradi. Aytganimizdek eng asosiysi ikkita qopga joylab beradi. Obunachilar mana ko'rsatib qo'yaylik. Ikkita qopni bog'lab qo'yasiz. Mana bunday ruchkasi bor. Bu tarafga qilsangiz bu tomonga tushadi, shunday qilsangiz bu tomonga tushadi. Ya'ni bunisi to'lib qoladigan bo'lsa, bunisiga o'tkazadi. Bunisi to'lsa, bunisiga o'tkazib beradi. Hop, Drabekamizni komplektida mana bunday zaslonkasi bor. Agar don to'kib qo'yilsa, mana bu tok, mana buncha toklardagi ochilsa, sekin sholatda sho'radi mana. Buni endi tokga qarab, tokni pastroq kuchliga qarab, ko'proq kamroq ochiladi. Bu joydan sotali makka tashlanadi. Bunday olinsa o'tga bo'ladi. Keyin Drabekamizda 4 xil setkasi bor. Bitta o'zidagi mol bob, uni qo'yib tayyorlab qo'yganmiz, hozir hashayni chiqarib beramiz. Ikkinchisi mana qo'y bob, 2-3 sm qilib beradi. Bunisi yorma setkasi, yormaga. Bunisi kepak, mayda o'sha mol qo'yga sep beradigan holatda qilib beradi. Jami 4 xil setkasi bor. Drabekamiz eng asosiysi 220. Ko'rsatib qo'yaylik mana. Mana bunday boshqa Drabekaga qo'yiladigan mana avtomatlar qo'yilgan, voltmetrlar bor. Tok necha kelyapti, yurgizgandan necha ishlayapti, hammasini ko'rsatib turadi. O'zida ham bor mana. O'zida mana. Motorlari 100% medni, torklari 3000 obrat bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, mana 220 kabel. Bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu Drabekamizni tok yaxshi joylarga tavsiya qilamiz. Ya'ni 200 dan baland bo'ladigan joylarga tavsiya qilamiz. Bu Drabekamiz 190, 180 ga ishlashi mumkin, lekin nagruzkada qiynalib ishlaydi. Shuning uchun tok обязательно 200 dan oshiq bo'lish kerak. Ya'ni tok yaxshi bo'lish kerak. Hozir shu vakuumli Drabekamizda ozroq salon pressimizdan chiqarib ko'rsatib beramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, ko'rdinglar mana videomiz cho'zilib ketmasligi uchun qisqaroq qildik. Hozir to'xtab olgandan keyin, havosi pasayib olgandan keyin chiqqan natijani ko'rsatib beramiz. Ko'ryapsizlar mana obunachilar, havo kuchliligidan ishib ketgan qoplar ham. Bu tarafga. Mana bismillahirrohmanirrohim. Ko'ryapsizlar obunachilar, hali ham havosi bor. Iloji boricha bu havosi tugagandan keyin ochish kerak. Mana hurmatli obunachilar, chiqqan mahsulot eng yirik setkasida. Agar qo'y bob setkasi qo'yilsa, bundan ham mayda qilib yuboradi. Mol qo'yga berilsa maza qiladi. Osonda mana qopga tushadi, qopni ko'tarib mol qo'yini oxiriga to'kib berilaveradi. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdinglar. Qo'ldan kelgancha chiroyli holatda video qilib berishga harakat qildik. Hozir keyingi videomizda sotali makkamiz va sotilgan donamizni chiqarib ko'rsatib beramiz. Xo'p, narx-navlar haqida aytib o'taylik.
Bu drabkamizni O'zbekistondagi narxi 5.600.000 so'm, dastavkasi Urganchgacha bepul. Uygacha olib borib, shatib, ko'rsatib bergandan to'lov qilinadi. Qirg'izistondagi narxlari 47.000, hop, dastavkasi 200-250 km atrofida bepul bo'ladi. Undan u yoqqa kelishgan holatda bo'ladi. Yetkazib berishi O'zbekistonda Vodiyga, Toshkentgacha 3 kun 4 kun ichida, Voha o'sha Xorazmgacha 1 hafta, ya'ni 8 kun 9 kun ichida uzog'i. Qirg'izistonda hozir tayyorlari bor. Zakaz berilsa, uzog'i 4 kun 5 kunda borib beriladi. Beshkek tomonlar bo'lsa, 1 hafta atrofida yetib boradi. Pastda O'zbekiston va Qirg'iziston raqamlarimiz aloqaga raqamlarimizni qoldirib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqib zakaz berishlari mumkin. Bizda bundan tashqari universal drabkalarimiz bor, 200 ming ishlaydigan, to'liq qurib chiqaradigan aravalarimiz bor, surgilarimiz bor, mishalka bor. Keyin garelkalarimiz bor, pechkalar bor. Xudo xolasa endi qishda bo'ladi ular. Xudo xolasa bundan nima desam bo'ladi. Yana yangilar qo'shyapmiz. Bemalol past raqamlarga aloqaga chiqarsa, chiroyli yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar.